O'zbek tili bayramini nishonlashimizga ham sanoqli kunlar qoldi. Bugun millatimiz ko'zgusi bo'lgan ona tilimiz qadr topib, nufuzi yuksalib, har tomonlama rivojlanmoqda. Albatta, sana yaqinlashishi bilan tilimiz taraqqiyotidagi yutuqlar barobarida muammolarni ham sanay boshlaymiz. Taklif beramasdan qit qilamiz, ammo amaliy ishga kelganda hamma ham faol emas. Juda ko'pchiligimiz shunchaki mulohaza bildirish bilan cheklanamiz. Hozirgi lavhamiz qahramoni ona tiliga bo'lgan hurmatni uning rivoji uchun ko'rilayotgan amaldagi isbotlayapti. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti talabasi Shokir Tursunov bilan yaqindan tanishamiz. Qahramonimiz o'zbek tilining nufuzini oshirishni maqsad qilgan bir emas, bir qancha loyihalar muallifi. Juda ko'pchilik oliy ta'lim muassasalari talabalari modul masofaviy ta'lim tizimini yaxshi bilishadi. Hozirgi vaqtda deyarli har kuni undan foydalanishadi. Ammo barcha talabalar uning rus yoki ingliz tilidagi ko'rinishini ishlatishadi. Shokir Tursunov va uning jamoasi endilikda modul ilovasining to'liq o'zbekcha shaklini yaratishdi. Modulni ishlab chiquvchi dasturchilar va uni tarqatuvchi tadbirkorlar bilan kelishuvga erishdik va yaqin bir oy davomida Mudud platformasining mobil telefonlar uchun chiqarilgan mobil ilova ko'rinishidagi dasturini o'zbek tiliga tarjima qilish vazifasini o'zimizga olgandik. Bu vazifani to'liq tugatdik. Hozirda Mudud platformasining mobil ilovasi 100% to'liq o'zbek tiliga tarjima qilindi va bu markazga yuborildi. Markaz hozir Barselona shahrida. Platformaning o'zbekchasi yo'qligi biroz noqulaylik tug'dirayotgandi hammaga. Mana shu vazifani universitet ko'magi bilan o'z bo'ynimizga oldik va menimcha yaxshi uddaladik. Modulning mobil ilovasi shu paytgacha 15 ta tilga tarjima qilingan edi. O'zbek tili shunga 16-chi til bo'lib qo'shildi. Ikkinchi loyiha birinchisidan-da qiziq. Balki siz u haqida eshitgandirsiz. Facebook ijtimoiy tarmog'idagi o'zbekchasi bor-ku loyihasi. Hozirgi vaqtda 3000 dan ortiq kuzatuvchiga ega bo'lgan ushbu guruh tilimizda biz juda ko'p ishlatadigan xorijiy tildagi so'zlarning o'zbekcha muqobilini izlashni maqsad qilgan. O'zbekchasi bo'lishi kerak bo'lgan har qanday so'zni o'zbekchasini xalqni o'zidan olishdi maqsad. Oldin xalqni o'zidan olmasdan qandaydir tor doirada olimlar kelishuv orqali so'zlar yasalgani uchun bu xalqqa unchalik yoqimsiz tuyulgan. Hozir mana xalqni o'zidan olib, jamlab faqat o'ziga tartibli qilib qaytarib berayotganimiz uchun loyiha 3 yildan beri deyarli faoliyat yuritib kelyapti. O'zimizda bor so'zlar orqali o'zbek tiliga kirib kelayotgan yangi so'zlarni almashtirish. Bu qanday kechadi? Masalan, birinchi qo'ygan so'zimiz svetofor so'zi bo'lgan, oddiy so'zdan boshlaganmiz. Svetofor va dron so'zi qo'yilgan. O'sha yerda xursand bo'lganim, dron so'zida bir tilshunos olim, tarjimon ham dron so'zining etimologiyasi haqida juda ham uzun izoh qoldirganlar va to'liq ochib berganlardi. Takliflari g'uvuldoq degan taklifni berganlar, chunki dronni o'zi ham erkak qarg'aning g'uvullashi degan ma'noni anglatar ekan etimologiyasidan o'zbekchada xuddi shu tariqasida g'uvulloq deb tarjima qilib ishlatsak bo'ladi degan taklifni bildirganlar. Bu juda ko'pchilikka yoqqandi. Farg'ona viloyatida temirchilar 3 ta simchasi bor, aylanib turib, shamol haydab, cho'g'ni o'chib qolmasligini ta'minlab turuv degan qurilmani yelparrak der ekan deb darrov xayolimga keluvdi. Bu ventilyatorni o'zi-ku, ya'ni aynan o'zi. Ko'pchilik bunga o'zidan rozi bo'ldi, ya'ni xalqni o'zidan olindi, xalq o'zida bor edi, oldin unutgan edi, hozir yana o'zi qayta tiklab berdi. Bu hammasi emas. O'zbek tilini o'rganish istagida bo'lgan hamma uchun endilikda bepul o'zbek tili kurslari tashkil etiladi. Avvalroq dasturlarimiz orqali xorijliklarga ona tilimizni o'rgatishga mo'ljallangan o'zbekona darsligi haqida ham ma'lumot bergan edik. Kurslar ayni shu darslik asosida o'tiladi. Davlat tilida ish yuritish asoslarini o'qitish va malaka oshirish markazi asosan 2 ta yo'nalishda ish boshlagan: boshqaruv xodimlari va keng aholi qatlamini o'qitish. Keng aholi qatlamini o'qitishni boshlash jarayonida shunday muammolarga duch keldikki, o'zbekchani umuman bilmaydigan aholi qatlami bor. Ularga to'g'ridan-to'g'ri o'zbek savodxonligini o'rgatib ketish noto'g'ri bo'ladi. O'zbekona darsligini yoki aytaylik qo'llanmasini ustida ishlagan o'qituvchilar bilan birgalikda markazni tarkibidagi qiziqarli o'zbek tili degan kursni ochdik. Bu kursning asosiy maqsadi o'zbekchani bilmaydigan har qanday odamga, xoh u chet ellik bo'lsin, xoh O'zbekistonda yashab yurgan bo'lsin, o'zbekchani o'rgatish.
unga o'zbekcha gapirish, o'zbekchada eng kerakli bo'ladigan, ya'ni ilmiy tilda aytadigan bo'lsa A1 darajani o'rgatish. Ona tilimizga hurmat faqatgina so'zlarda, chiroyli she'rlarda ifodalanmaydi. Uning kelajagi uchun har birimiz mas'ulmiz. Barchamiz shu kabi ishlarga xayrixoh bo'lishimiz, uning rivoji uchun hissa qo'shishimiz mumkin. Shunchaki atrofimizga, so'zlayotgan so'zlarimizga befarq munosabatda bo'lmasak bo'lgani.